Adliya vazirligi boshqa muhim masalalar bilan shug'ullangani yaxshi. Bu yana odamlar noroziligini olib keladi. Kimga chiqay desangiz, faqat tush indama boshqa. Nima bu? Uni qanaqadir o'ylab topib, aylantirib, o'rgilib, unga jazo berish umuman noto'g'ri. Va Adliya vazirligi aksincha boshqa idoralarga aytish kerakki, baraka topkur. Qonunda yo'q taqiqni o'ylab topib, sen qiynama fuqarolarni. Nima ro'mol ichida pul yashirib olib kiradi, olib chiqadi deyapti, men buni tushunmadim. Ha, yo'q joydan muammo qo'zg'ayapti. Menimcha zerikyapti shekillida. Konstitutsiyada, qonunlarda aniq ko'rsatilgan. Ro'mol masalasida o'raydimi, o'ramaydimi, hech qanaqa taqiq yo'q. Bo'ldi, siz amal qilish kerak. Assalomu alaykum, Rasul aka. Assalomu alaykum. Juda ko'pchilik bizga deylik rad javobini berayotgan savollar bo'yicha uchrashishga rozi bo'lganingizdan xursandmiz. Buni e'tirof etib o'tishimiz kerak. Savollarni aniq bo'lish uchun va manzilli bo'lishi uchun hammasini yozib olgan, ruxsat bersangiz o'qisam. Sizga 3-4 savol tayyorlab keldik. Birinchisi, Adliya vazirligi tomonidan davlat xizmatchilarining odob-axloq kodeksi loyihasi muhokamaga qo'yildi. Shu haqida gaplashsak, birinchi navbatda loyiha avvalambor korrupsiyaga qarshi kurash doirasida ishlab chiqilgan, ammo 32-bandida davlat xizmatchisining tashqi ko'rinishiga oid talablar belgilab ketilgan. Shulardan biri davlat tashkilotlarida barcha xodimlarga ish joyida bir xilda ularning siyosiy va mafkuraviy qarashlarini yoki dinga munosabatini aks ettiruvchi liboslarda bo'lish yoki belgilarni taqib yurish taqiqlanadi. Buni qanday tushunish kerak? O'zi keyingi savol ham buni o'ziga davom edi. Ya'ni biz qonunchilikda bu bilan dinga munosabatni aks ettiruvchi libos degan bir keyinchalik ham izohini topolmaydigan bir yangi iboralarni kiritib qo'ymayapmizmi? O'zi umuman shu axloq odob kodeksida bu masalaning ko'tarilishi Adliya vazirligi tomonidan. Shu haqda sizni munosabatingiz. Jamiyatda davlat xizmatchisi bilan fuqarolar o'rtasida munosabatni belgilab beradigan asosiy omillar juda ham ko'p, lekin u tashqi qiyofa bilan bog'liq emasda endi to'g'risi. O'zi boshqa muammolar tiqilib yotgan paytda 10 darajali masalani bu yoqqa olib chiqish umuman men tushunmadim, nimaga erishmoqchi bular. Lekin masalan, siyosiy mafkuraviy qarashdagi ko'rinish, men bunaqa terminni umuman eshitmaganman. Qanday bo'ladi? Uni tushunchasi ham yo'qda yoki nima diniy libosga o'xshash qiyofami nima? Dinga munosabatni aks ettiruvchi libos. U qanday ekan shunda? Endi o'zi bizda shu vaqtgacha diniy libos degan bir tushuncha bo'lardi. Va alhamdulillah olib tashlandi. Yo'q, o'zi ta'rifini topish olmadi. Ya'ni bu keltirilgan so'z ham juda o'zi murakkab ekan. Dinga munosabatni aks ettiruvchi libos. Ha, dinga munosabat aks ettiruvchi libos. Bunaqa tushuncha yo'q, to'g'risi. Buni hamma har xil talqin qilishi mumkin. Yana agar buni tushuncha sifatida kiritiladi deyiladigan bo'lsa, amalda ilgari diniy libosni kim qanday tushuncha, shunga qarab javobgarlik jazo berib ketavergan bo'lsa, xuddi shunga o'xshab olib kelishi mumkin. Masalan, kimdir dinga munosabatni libos deb tushunar, balki kurtka kiyib yurishdi ham, kimdir chopon kiyib yurishdi, kimdir do'p kiyishdi. Bu yerdan ko'proq ayollar menimcha jabr ko'p qoladi. Qaysi ma'nodaki islom diniga e'tiqod qiladigan ayollar. Agar haqiqatdan shu islom dinini o'sha buyurgan amallarini to'liq o'zida aks ettirib shunga o'sha buyurilgan masalalarni amalda qilib yuraman desa, u o'sha nima deydi, ro'molda bo'lish kerakligi, o'sha mumkinmas bo'lgan joylarni yopib yurish kerakligi belgilangan. U majburki shuni nazarda tutib, e'tiqodi yuzasidan shunga majbur. E'tiqodi yuzasidan, ha, shunga majbur, chunki shu dinda bu ko'rsatilgan. Shuning uchun bu yerda ayollar jabr ko'rib qoladi-da unda. Masalan, ular ro'mol o'rab kela olmaydi ishga yoki qanaqadir mehnat qila olmaydi. Ya'ni xohlamagan holda ayollar diskriminatsiya qilib qo'yamiz-da. Mani fikrimcha, shuning uchun Adliya vazirligi boshqa muhim masalalar bilan shug'ullangani yaxshi. Chunki asos ishlar juda ham ko'p, to'g'risi. Masalan, qonunlarga amal qilmaslik masalasi yoki qonunlarga hammaga teng qo'llash masalalarida targ'ibot bilan ko'proq shug'ullansa foydali bo'ladi. Yo'q joydan muammo olib chiqib yasash, bu yana odamlarni noroziligini olib keladi. Ustiga ustak, o'zi shundoq ham menga ham juda ham ko'p murojaatlar bor. Masalan, shu ba'zi paytlarda keladi, ta'lim muassasasiga farzandi qiz bola bo'lsa, ayol kishi bo'lsa, shu ro'molda bo'lgani uchun darsga qo'ymaganligi holati bo'yicha ham ko'p keladi. Nima deb javob berishni bilmaydi. Kimga chiqay desangiz, faqat tush indama boshqa. Nima bu? Kulgilida bu, to'g'risi. Indamaslik bilan muammo yechilib ham qolmaydi. Ha, bu bir narsada vazirlikmi, masalan, boshqami, shap-shap deyurish kerak emasda, shaptola deyish kerak bo'ldi. Ya'niki, qonunda, konstitutsiyada o'sha fuqarolarni o'sha o'zi e'tiqod qilgan dindan kelib chiqib, qanaqadir kiyimda bo'lishi yoki tashqi qiyofada bo'lishi mumkin emasligi taqiqlanmagan. Ya'ni mumkin xolagan o'sha diniga e'tiqod qiladi i o'sha libosi o'sha kiyimda bo'lishi mumkin. U taqiqlanmaganda qonunda yo'q taqiq. Uni qanaqadir o'ylab topib, aylantirib, o'rgilib, unga jazo berish umuman noto'g'rida. Shuning uchun
Bu faqat davlat klubiga qoldiradi-da. Ayniqsa masala bu korrupsiyaga qarshi kurashish bo'lsa. Ya'ni o'z bir-biriga bog'liqlik joyi juda ham hali 0 darajada. To'g'ri endi shun bilan bir biz bir kodeksni ham qabul qilib olamiz deb yaxshi niyat qilishgan bo'lsa, lekin keyin yana bilasizmi, ijtimoiy tarmoqlarda bu e'lon qilingandan keyin biz ko'rdik Adliyaning xabarida bir nechta davlatni tajribasi o'rganilgan deb yozilgan. Bunda AQSh, Argentina, Bolgariya, Rossiya, Moldova, Qozog'iston kabi davlatlarni odob-axloq kodeksi o'rganilgan degan bir masala yozilgan. Birinchi navbatda savol tug'ildi davlatlarni ro'yxatiga. Ikkinchi navbatda biz buni Argentinadan boshqa barcha davlatlarni kodekslarini o'rganib chiqdik. Hech birida libos to'g'risida gap yo'q. Faqatgina bir Qozog'istonnikida bor ekan, u ham aytilganki, odmi, kamtarona bo'lsin, juda ham ochiq-sochiq kiyinmanglar, davlat xodimiga mos bir chiroyli kiyininglar degan so'z bor bo'ldi. Endi to'g'risi, men ham shu fikrdaman. Keyin u boshqa davlatlar bilan solishtirish nima kerak bor? Har bir jamiyat, har bir xalqning o'ziga xos o'sha o'zini nima deydi, xususiyatlari bor. O'ziga xos mentaliteti bor. Milliy qadriyat eng kamida. Dunyo qarashi shuning uchun endi men to'g'risini aytsam, bunaqa narsalarga qo'shilmayman. Bunaqa ishlardan nima deydi, muammo kovlash, muammo olib chiqish umuman jamiyatga keragi ham yo'q. Ya'ni yo'q joydan? Yo'q joydan muammo qo'zg'ayapti. Menimcha zerikyapti shekillida. Shuning uchun meni fikrim shundayki, bunaqa libos qo'shimcha narsalarni umuman chiqarish kerak emasda, bo'ldi. Konstitutsiyada, qonunlarda aniq ko'rsatilgan. Ro'mol masalasida o'raydimi, o'ramaydimi, hech qanaqa taqiq yo'q. Bo'ldi, siz amal qilish kerak. Va Adliya vazirligiga aksincha boshqa idoralarga aytish kerakki, baraka topkur. Qonunda yo'q taqiqni o'ylab topib, sen qiynama fuqarolarni. Ishga kelib ketishida qiynama. Teginma, ayollarga nisbatan bunaqa diskriminatsiya qilmanglar deb, aksincha u targ'ibot qilish kerak. Shuning uchun meni ham o'sha fikrim shunday bo'lardiki, men masalan korrupsiyaga buni bog'liqligini ko'rmayapman. Nima ro'mol ichida pul yashirib olib kiradi, olib chiqadi deyapti, men buni tushunmadim. To'g'ri, shuning uchun yaxshi bo'lardiki, mantiqan bir-biriga bog'lasa, foydali ishlar bilan ko'proq vaqtlarini ketkazib shug'ullansa, hammaga yaxshi bo'lardi. Bu yana Rasulbekka gender tengligi masalasini ham ko'tarib chiqdi. Gender, endi ayollar bundan qiynaladi-da, endi masalan erkaklarda diniy e'tiqod nuqtai nazaridan qarasangiz, ko'proq bizda shu turishimiz ham mos bizam. Ko'proq aholini aksariyat qismi islom diniga e'tiqod qilishini hisobga oladigan bo'lsak, erkaklarga nisbatan boshqacha talab, dinda ayollarga nisbatan. Endi bu yerda hozir ayollar jabr ko'p qoladi va xohlamagan holda biz ayollarni nima deydi, shu e'tiqod qiluvchi ayollarni davlat xizmatida ishlamaslikka majbur qilib qo'yamizda. O'shaning uchun bunaqa qilish kerak emas. O'zi aksincha, oxirgi yillarda prezidentni boshchiligida aynan ayollarni ham ijtimoiy siyosiy hayotda faolligini oshirish yo'lida keng islohotlar amalga oshirilyapti. Parlamentda ularni soni ko'paytirilyapti. Davlat xizmatida ko'paytirilyapti. Qayerdagi ayol kishi bo'lsa, erkaklar sal o'zini yig'ishtiradi, yurish-turishi o'zgaradi, o'sha yerga madaniyat kiradi degan masala bo'lyapti. Davlatimiz rahbari bu yo'lda ayollar uchun ko'p imkoniyatlar yaratib berilyapti. Shu ketayotgan islohotlar jarayonida ularni aktivligini to'xtatishga sabab bo'ladigan har qanaqa omillarni olib tashlash kerak. To'g'risi. Shuning uchun men bu to'g'risi loyiha ekan-ku, menimcha taklif sifatida o'tmasa kerak. Umid qilamizki, o'tmaydi. Chunki bu loyiha keyinchalik Oliy Majlis tasdiqlamasa kerak. Yo'q, Oliy Majlis palatalarining qo'shma majlisida tasdiqlanishi kutilayotgan ekan. Ya'ni regulation us portalida aynan shunday tartibda berilgan. Endi Oliy Majlis buni yuklab yubormoqchida endi. Oxir oqibat shu. Endi biz o'ylaymiz, deputatlarimiz bunga juda toqat ahmoqini. Ha, deputatlarimiz unga juda jiddiy qarashadi.